Assalomu alaykum. Sizlar bilan sizning vrachingiz Kamina doktor Sabirov, endokrinolog, androlog, seksopatolog. Bugun 40 va 50 yoshdan oshgan erkaklarga maslahatlarni berib o'taman. Videoni oxirigacha ko'ring. Foydali maslahatlar sizni kutib turibdi. Qani bo'lmasa, boshladik. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga soft men spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin olib boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qishi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft men spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft men spray prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Birinchi maslahatimiz haftasiga 2-4 marta jinsiy aloqa qilib turing. Nimaga? Nimagaki sizni prostata bezingiz yaxshi ishlab turadi. Agar siz haftada 2-4 marta jinsiy aloqa qilib tursangiz, sizni prostata bezi kasalliklari aylanib o'tadi va prostata muammosiga duchor bo'lmaysiz. Bu juda ham zarur jinsiy aloqa. Jinsiy aloqa qilib tursangiz, hech muammoga uchramaysiz. Keyingisi, kuniga 40 daqiqa peshqo'm sayr qilishni maslahat beramiz. Bu juda ham zarur. Keyin ko'pchilik erkaklar ichadi, chekadi, ichadi, chekadi. Bular ham zarar hisoblanadi. Qon aylanish sistemasiga juda katta ta'sir qiladi. Undan tashqari, vaqtida uxlashmaydi. Vaqtida uxlamasang ham jinsiy zaiflik kelib chiqishi mumkin. 10-10 yarimgacha uxlashni maslahat beramiz. Bu juda zarur hisoblanadi. Yana bitta maslahatim, har 6 oydan 1 yil uzog'i, 6 oydan tushib tursangiz juda zo'r. Urolog, androlog yoki androlog shifokorga uchrashib, tekshiruvlardan o'tib turing. Siz qondagi PSA miqdorini tekshirib turish kerak. PSA miqdori bu nimani anglatadi? Prostata bezida hech qanday boshqa bir onkologik yoki boshqa muammoga o'tib ketmadimi degan nimada bu? Agar PSA bilan chiqadigan bo'lsa, biz albatta onkologga yuboramiz. Shuning uchun PSA'ni tekshirib turishni maslahat beraman. Yana bitta narsa bo'ladi. Mana shu 40-50 yoshdan keyin ko'pchilikda vazrastnoy androgen defitsit, yosh o'tishi bilan androgen gormoni pasayib boradi. Bu degani testosteron gormoni pasayib boradi. Testosteron gormoni pasayib bormasligi uchun boyatgandek vaqtida uxlash, to'g'ri ovqatlanish, ichish chekishdan yo'qotish, kuniga 40 daqiqa peshqo'm yurish, keyin dukkakli mahsulotlarni iste'mol qilish bu vaqtni uzaytirib beradi. Ya'ni mana shu testosteron kamayishini oldini oladi desak ham bo'ladi. Agar sizda ortiqcha vazn bor, testosteronuz pasaygan, endi nima qilsak bo'ladi? Buning uchun androlog uchrashasiz va esdan chiqazmang. Testosteronni obshisini va testosteron svobodniyini tekshirtiring. Bu juda zarur va estradiolni ham tekshirtirishni maslahat beraman. Agar sizda estrogen ham baland bo'lib ketsa, testosteron pasayib ketgan bo'lsa, darhol buni to'g'rilash kerak. PSA analizini ko'rib turib, testosteron qabul qilsangiz bo'ladi. Albatta, buni vrach nazorati ostida, vrach analizlariga ko'rib, sizga buni buyuradi. Albatta, testosteron qabul qilsa bo'ladi, 50 yoshdan so'ng ham, 40 yoshdan so'ng ham, agar bunga ko'rsatma bo'lsagina. Yana bitta maslahatim, Kegel mashqini qilib turing. Kegel mashqi qon aylanishini yaxshilaydi. Kegel mashqini mana shu YouTube kanalimga kirsangiz, YouTube kanalimda qo'yganman. Jinsiy aloqani toshdek qattiq qilish degan videoda tushuntirib o'tganman. Albatta, shunga rioya qilsangiz, sizda hammasi zo'r bo'ladi. Menimcha, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar savolingiz bo'lsa, pastda opisaniyada onlayn konsultatsiyamiz bor va savol yo'llash Telegram orqali savol yo'llashingiz ham mumkin. Hamma havolalarni, ssilkalarni qo'yganmiz. Agar ko'rgimga kelmoqchi bo'lsangiz, Xorazm viloyati Urganch shahrida Dildora Farm klinikasida ishlayman. Hammaga katta rahmat. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling.